Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Gulshan ishxonadan chiqqanida quyosh mag'ribga yon boshlagan, azim chinorlarda qushlar chug'urlashib joy talashayotgan, ko'chalar ishdan qaytayotganlar bilan gavjumlashgan payt edi. Doimo kechqurun uyga shoshadigan Gulshan bugun xotirjam ko'rinadi. Binolarning peshtoqiga, g'iz-g'iz o'tayotgan mashinalarga angrayib qaraydi. U zohiran xotirjam bo'lgani bilan qalbini g'alati tuyg'ular bezovta qiladi. Vujudida odamni hadeb jilmayishga majburlaydigan yoqimli xotiratlar bilan bularning bosh sababchisi boshlig'i ekanini ham biladi. Mavlon Javlonovichning o'sha kungi hazilidan keyin Gulshan 1-2 kun boshliq bilan uchrashganda to'rsayib, shining oqini qizg'anib yurdi. U ham kotibasining chapaqay jahli chiqqanini angladi shekilli o'zini tortdi. Ro'para kelganda uning ko'zlariga qaramay, "Yaxshimisiz?" deydi-yu, javobini ham kutmay xonasiga kirib ketadi. Gulshan kerakli qog'ozlarni olib kirganda, boshini ko'tarib ham qo'ymaydi. U ham zarda qilib yarashib olishga urinmadi. Avvalgiday, "Mavlon Javlonovich," deya og'zidan bol tommaydi. Zarur gap chiqib qolsa, qisqagina qilib, "Falonchi so'rovdi, pistonchi kutyapti," deb qo'ya qoladi. Ammo o'zining yuragi siqiladi. Munosabatlari kundan kunga qiro boylab, yana yangi ish axtarish fikri vahima soladi. Gohida o'zini zardapazligi uchun koyidi. Rosta, boshlig'i o'zi uncha yomon odam emas. Biror marta sen demagan. Hamisha qaynonasining yo'talidan tortib, erining ishgacha surishtiradi. Yumush chiqib qolsa ijozat tayyor. Tez-tez mukofot puli yozib turadi. Qansharida moshdek holi bor shilpikko'z hisobchi, boshliqni naq yuragidan uribsan. Avvalgi kotiba biror marta ham mukofot olmagan, deb piching qilib ko'z ochirmaydi. To'g'ri, sal suyuqligi, ayol kishini ko'rsa tili o'ynab, so'lagi qaynab ketishi bor. Ba'zan Gulshan mashinkada yozayotganda, yonida turib olib, ko'zini loq qilib uzoq tikilishini qo'ymaydi. Gulshan hijolat bo'lganidan gapni ayqash uyqash yozib, har satrida 9-tadan xato qilib yuboradi. Gohida Gulshanga yeb qo'yay deb qarab qoladi. Shunda yuragining o'ynog'i anchagacha bosilmaydi. Vujudi arabcha raqsga tushayotgan raqqosaning badanidan dirillaydi. Bugun ham qiziq bo'ldi. Boshlig'i ertalab xonasiga kirayotib, tilla tishini ko'rsatib iljayganicha quyuq salomlashdi. Salom berdik Gulshanxon. Uydagilar tinchmi? Qaynonaning so'kishidan, kuyov pochchaning nuqishidan bezor bo'lmayapsizmi? Gulshan ham hurmati uchun o'rnidan turib qarshiladi. Ginasini unutib alik oldi. Yaxshi keldingizmi, Mavlon Javlonovich? Jiyanlarim tuzukmi? Boshliq unga ma'noli tabassum bilan qarab qo'ydi-yu, ichkariga kirib ketdi. Shu ishga sho'ng'iganicha tushgacha bosh ko'tarmadi. Bu orada Gulshan imzoga tayyorlangan qog'ozlarni olib kirdi. Boshliq telefonda gaplashayotgan ekan. Ko'zi bilan "Ana bu yerga qo'ying," deganday imo qildi. Yana unga yovvoyi ehtiros bilan qattiq tikildi. Gulshan ko'zlarini olib qochdi. Ammo baribir pinhoniy bir kuch yana boshlig'ining suyuq nigohini ushlashga majburladi. Ko'zlari to'qnashdi. Gulshan ham yoqimli, ham azoblovchi bu sinovga dosh berolmasligini sezib, shartta tashqariga chiqib ketdi. Tushlikdan qaytsa Mavlon Javlonovich xonasida yo'q. Hatto qachon qaytishini ham aytmay ketibdi. Bir ikki keluvchiga tutmal javob qilib, to'ng'illashini ham eshitib oldi. Mavlon Javlonovich 4 ga yaqin keldi. Bayram arafasi bo'lgani uchun ishxonada deyarli odam qolmagan. Faqat xodimlardan 2 kishi choyxo'rlik qilib o'tirardi. Boshliq kira solib, to'g'ri Gulshanning qo'lidan ushlab qattiq silkitdi. "Kelayotgan mart bayramingiz bilan tabriklayman, Gulshanxon." Keyin cho'ntagidan anor guli rangidagi jajji qutichani chiqarib, ichidan tilla uzuk oldi. Uni juvonning uzun va nozik barmog'iga taqib qo'ygach, kaftining o'rtasiga lab tekizib og'izda o'pdi. "Arzimas bayram sovg'asi. Ertaga jamoaning o'tirishida topshirsam bo'lardi-yu, shuni sut tuzik. G'iybatga o'rin qolmaydi. Qalay, yoqdimi, jonim?" Gulshan javobga ojiz edi. O'tga tashlangan shamday allaqachon erib sop bo'lgandi.
hayajondan va bemavrid xursandchilikdan ikki yonog'i yal-yal yonardi. Boshlig'ining bu hurmatidan tili kalimaga kelmaydi. Nihoyat o'zini qo'lga olib dedi. Rahmat sizga. Biram chiroyliya, shunaqasini juda orzu qilardim. O'g'ri bo'libsiz-da, buning ustiga ancha qimmatdir. Sizning narxingiz juda baland xonim. Hali bunaqa uzukdan nechtasini taqasiz u? Ja, o'zingizni yerga uravermang. Gulshan yana loladay qizardi. Boya boshliq qo'lidan o'pganida boshlangan titroq yana butun tanasini qamradi. Dovdirab qolganidan uzukni omonatga olganday barmog'idan chiqarib ko'rar, keyin birdan o'ziga sovg'a qilingani esiga tushib yana joyiga qo'yardi. Kunni qanday kech qilganini bilmadi. Ketayotib, sumkasini tortmadan olarkan nazari barmog'iga yarashib turgan uzukka tushib, og'zining tanobi qochdi. Birdan tabassum o'rnini xavotirlik va g'ashlik egalladi. Uydagilarga nima deydi? Pul yoldim desa, qancha topishi ma'lum. Oyligini ham asosan eriga topshiradi. Boshlig'im sovg'a qildi deb ayta olmaydi. Rashk va shubha kuchayadi. Qanaqa oshib-toshib ketgan boshliq ekan. Kecha kelgan kotibasiga qimmatbaho uzuk sovg'a qiladigan. Bir balosi bo'lmasa, daraxtning uch qimir etarmidi? Bordi-yu uydagilarga indamasa-chi? Bu ham dastasi yo'q bahona. Axir qachongacha yashirib yuradi? Buning ustiga shunaqangi taqqis kelyaptiki, yuragi hayitga ko'ylak oldirib, tezroq kiyishga orzumanda bolanikiday hapqiradi. O'ylayverib o'yiga yeta olmadi. Oxiri qo'l siltadi. Bori, shunga ham miyamni achitib yuraymi? O'zi oberishga yaramagandan keyin qandoq olganim bilan nima ishi bor? To'ylariga bir yil bo'libdi-yu, mana senga deb ko'chadan bitta angishvona ham ko'tarib kelmaydi. U yo'q, bu yo'q. O'zi boshda iqboldan qisgan ekan. Yo'qsa kelib-kelib, yuvindisini it ko'rmagan, tutunini bulut ko'rmagan shu mir quruqqa tegarmidi? Xayollar bilan bo'lib, uyga qandoq yetganini ham bilmadi. Eshikni g'ichirlatib ichkariga kirarkan, ayvonda ko'zoynak taqib guruch tozalayotgan Hidoyat xolani ko'rdi. Uzukli qo'lini yoniga yashirib, qaynonasiga salom berdi. Kampir boshini qimirlatib alik oldi-da, ko'zoynagining tepasidan keliniga qarab dedi. Keldingizmi? Jinday osh qilyapman. Qovurib suv quyib qo'ydim. Tezroq damlavoring. Hali zamon eringiz ham kelib qoladi. Xo'p bo'ladi. Darrov kiyimimni almashtirib olay. U shunday deb yechingani uyga kirdi. To'shoyni oldida ko'ylagini almashtirarkan, qorni ancha do'ppayganini ko'rib, shiringina xursinib qo'ydi. Uzidi ordoni qolsin. Agar minnat qiladigan bo'lsa qaytarib beraman. Hali farzand ko'rsak, erim bundan ham zo'rini sovg'a qiladi, deya o'zini o'tdi. Gulshan oshni suzaman deb turganida eri kirib keldi. Dam tovoqni ko'targan joyida qayta tashlab, erining qo'lidan qog'oz xaltasini oldi. Kiyimini almashtirib chiqqunicha dasturxon tuzab oshni keltirdi. Bu orada qaynonasi va erining qo'liga suv quydi. Uch o'g'lon so'zlashmay osh yeyishdi. Dasturxon yig'ildi. Eri ishxonasidagi gaplarni onasiga mijg'ovlanib hikoya qilib berishga tushdi. Boshlig'i kurortga ketganmish. Yarim yillik hisobotni yaxshi tugatgani uchun bosh hisobchi uni maqtabdi. Yaqinda bo'limga yana bitta o'rin berisharmish. Xorijiy mollar savdosi bo'lgan ekan. Xo'jalik mudiri naq 500 so'mlik buyum xarid qilganmish. Holbuki oyligi atigi 80 so'mmish. Xullas shunaqa gaplar. Gulshan erining xotinlar kabi mayda-chuyda tafsilotlarigacha erinmay hikoya qilishini, qaynonasining lab qimtib, deb ma'qullashini biroz eshitib o'tirdi-yu, keyin zerikdi. Ona bolani yolg'iz qoldirib, sekingina o'rnidan turdi. Uyga kirib, berkitgan joydan yana uzukni olib qo'liga taqdi. Eri yarim soatlardan keyin kirdi. Birpas uyning o'rtasida serrayib turib qoldi. Keyin negadir bir narsa qidirganday, shiftning burchak-burchaklarigacha iskuvorlarday sinchiklab qarab chiqdi. Og'zini katta ochib, qurt yeya boshlagan tishlarini ko'rsatib esnadi. Keyin ko'rpacha ustiga o'tirib olib, o'zining har bir harakatini
erinmay kuzatib o'tirgan xotiniga yuzlandi. Joy qilmaysizmi Gulshan? Bugun itday charchaganman. Ish qaynab toshib ketdi. Bir hamkasbimizning tobi qochgan edi. Uni ko'rgani Toshbuloqqa ham borib keldik. Gulshan indamay joy qilgani tushdi.